İnsanның qımmeti qanmagan bu yerda odam o'ltirish ba'zi vaqtlarda pul tepishning yo'liga aylanib qolgan. Shunga odam ovchilarining maydonga kelishimi mushu sababdan bo'lishi kerak. Belat. Belitinglarni. Belitinglarni chiqaringlar. Rahmat. Belitingiz. Tükün qariyaga qanchalik qoldi? 3-4 minutlarga yetib boramiz. Rahmat. Kechirsiz pop. To'kim kariga manganingizni bildim. Men o taraflarda tijorat qilaman. Sizga xato poyizga chiqib olganligingizni deb qo'yay dedim. To'kim kariga eng yaqin vokzal Amarli sudada. Santaperda tushib Amarila yo'li bilan mangsangiz boradigan yeringizga tezla borasiz. Bu poyez To'kim karida to'xtamaydi. Bu poyez tükün qariyada to'xtaydi. Nima bo'ldi? Ko'pchilik, o'zinglar bir so'linglar. Gap qilib, poyezd nemishga to'xtadi? Nemishga to'xtadi? Bilmayman. Birisi jiddiy tormozni bosdi. Bu yerda poyezd to'xtamaydi-ku. To'xtang efendim. Ciddi signalni besib, poyezdni to'xtatdingiz. Bu zodi qanday ish? Poyezdni nemishga to'xtatdingiz? Ha, agar bu yerda tushadigan yo'lovchilar bo'lsa, shirkatimiz mamnuniyat bilan xizmatingizda bo'ladi. Men tushib oldim. Rahmat. Qaynamisa, mangayli. Tez qo'zg'alayli. Mangla. Tez mangayli, tez. Gaybu yerden ötüp ketip 2-0'ni o qo'shib qo'ydi. O'ziga qo'yilgan bu bahani ko'rib bek açıq keldi. O mundaq dedi. Men qo'yilgan $1000 bek az. Men bu bahaning necha asiga loyiq. Dal mushundaq dedi. Ondan 2-0'ni qo'shib qo'yib ketdi. Baribir o qotilning oldiga chiqarligidek bir hasi yo'q. Shundaq emasmi? Lekin hozirgacha shundaq edi.
bu qayerda, ha? Qayerda dedim. Bugün onu faqat ko'rib boqmadim. Mane. Sang titewatman. Undaqqa olur tetdi. Undaq bo'lsa, diginim Qarasi buni tushirib. Ansirma. Men olaman. Ay, ovningga qara. Rahmat xonim. Bunun hesabını bersen. Mana bu haqqing $1000. Qavuna to'g'risida ma'lumoting bormi? Bir hafta burun Oqtog' atrofida paydo bo'ptimish. Rahmat. Buning sana foydasi bo'lamdi, bo'lmamdi bilmayman. Bir hafta burun bir kishi uni so'ragandi. U kim o? Burun ko'rib boqmagandim. Uning ismi Manko ekan.
Bu tamakan marksın değil. Tamakamni tutashtirib olsam bo'lamdi. Red qayerda? Uning nadaligini bilamsan? Ау, üstelde. Keyinni qilib o'tirgan odam shu. Ha, rahmat. Bilmemse. Kol hecelente ya. Çok rahmet sana. Abi ben şimdi yemek valde. Kısıtlama değil. Bir babalık ekememse. Bilmemse. Kol hecelente ya. Çok rahmet sana. Abi ben şimdi yemek valde. Kısıtlama değil. Bir babalık ekememse. Bilmemse. Kol hecelente ya. Çok rahmet sana. Abi ben şimdi yemek valde. İki kart. Kısıtlama değil. Bir babalık ekememse. Bilmemse. Kol hecelente ya. Çok rahmet sana. Abi ben şimdi yemek valde. Kısıtlama değil. Bir babalık ekememse. Nimeden tikishganligingni demeding. Hayoting. Bilish yoki hayot qilish, buni sen tanlaysan. Retni qo'yvat, u kassun. $3000 bek chiq pul. Sen bek talaylikkansan. Men unchalik pulni 3 yilda aran topaman. Senda faqina bir saqchi, jasur, sodiq bo'lishi, eng muhimi pok-diyonatli bo'lish kerak-ku deyman. Shundoq. To'g'ri deding. Bu yerning yangi bozor boshlig'iga ehtiyoji bor ekan.
Ovi. Rahmet sana. Amigo. Yakıştırdın Neo? Seni görüp teximi yaxşı bop qaldım. Sizlar aldı demanglar. Tez aşkın. Nima ish bo'ldi? Kim o? Seni yoklap geldik. Sen ben bilemem. Yürü. Seni öldürmeyim ben. Hem başkalar bu yerde neymişler boğalıkın sözler verirsen ha? Şu meynet buluşun. Yok, bunda kalma. Beni türmede içeri düşüşün pul aldın şudak mı? Tüy! Fırsat kelgen vakitte beni öldürüp etken bolsam, teximi yaxşı bolgan bolatdı. Ula üçünmü şundak? Balan kançı yaş? Balan kançı yaş davatı ben?
Tehi 18 oylik bo'ldi. Mening Kodis bilan o'tkazgan vaqtim bilan o'xshash. Olgan o pullarni oilang uchun ishlatdim. Yo'q. Shunga men bu oilaning a'zosi hisoblanaman. Endi menga tavba bo'lganni elishim kerak. Sirtlab chiqinglar. Ulan sana yamanlık qilmadi. Hammani men qildim. Buni bilasan. Yo'q! Endi mendan texmi nafratlanganligimga ishonaman. Bu qatim meni etish fursatım var ama arkamdan emas. Qo'y bitinglar. Muzik to'xtaganda harakat qilsang bo'ladi. Buni qila oladiganligimga ishonamsan. Başladık. Tamaka. Tez bol. Mening hesabımga qarab baq. Xayrli günler. Qani marhamat. Rahmat. Banka başlığı ile görüşüme. To'g'ri. Men shu. Sizga qanday yordamda bo'la olayman, efendim? Birinci derecelik bank izdavatımı. Bu dal bizning bankimiz. Şundak. Demek bu yerdeki en bexatar ve işençilik banka.
Albatta eng cho'ng, eng ishonchli banka bizning banka deb ayta olayman. Buning ishi nima? Ammo men bek ko'p pul qo'ymoqchi. Faraz qildingizmi-ki, men bir bulangchi. Bulangchimi? Bek xatarlik bulangchi. Ham cho'ng bir bulangchi guruhi bor. Men uchun bulash eng tas bo'lgan banka qaysi bo'g'idi? Bu ahvolda birla banka bor. U bo'lsa El Paso bankasi. U banka emas, xuddi mustahkam bir qal'a. El Paso'ga poyez qachon mangdi? 11:30da bor. El Paso'dagi xizmatdashimga hozirla telegraf yo'llab bordiganligingizni xabarlantiray. Rahmat. To'xtab turing efendim. Tinişaman kepsiz. Turduğun yer izlemsiz. Xalsanız hamma mı ba? Mening ismim Fernando. Yatığınız mana bu yerda. Nemishqa boshqa mehmonxonaga ib kelmay, buningga ib kelasan. Mencha o tarafdagi mehmonxonani bek yoqtirib ketmaysiz. Kecha choshqon qo'g'lab chiqsiz. Bu mehmonxona bek azon ham xo'jayini ayol. To'y qilganmi? Shundoq, ammo buningga parvo qilmaydi. Uya banka. Men pulumni shu banka qo'yman. Ammo oldi bilan pul tepishing kerak. Sana 50 qurush beraman. Lekin sen El Paso'da burun ko'rib boqmagan birini ko'rsang, menga xabar bersan. Bir yil kelgan odam bor. O kishi shu. Qayerda turdi? Ha. Arkadaki mehmonxonada. Boshqa kelganlar bo'lsa xabar bergin, bo'lamdi. Albatta. Hoş geldiniz efendim, yatak içip bereylikmi? Üst qavatdagi yotoqni. O yatakta odam bor. Afsus bugun bütün yataklarımız to'shib ketdi. Siz degan yatak eng yaxshisi. Oningda har doim odam bor. Kim turadi? Tizimlikka qarab boqqan Marvi. Martin efendi varken. Endi hech kim yo'q. O yatakta odam bor. Bu ishni men hal qilaman. Bu odam emas, hayvonka. Ama kilishgankan. Nimunda pastlik qilsa? Bo'ldi. Xo'jayin, xo'jayin. Men Ne bo'ldi efendim? Men Ketishingizdan hojati yo'q, Martin. Men sizga boshqa yatak hozirlab beray. Sizga uningdan yaxshi yatak beray. Marvi, uningga boyvachchilar yatak hozirlab ber. Hozirlamamasam bo'lmaydi. Bu yerda qilishni xohlasammi? Qilolmayman. Men chiqaman. Men ketishim kerak. Martin, Nima ish bo'ldi efendim? buni unutib qopsan. Rahmat. Bak, yaxshi odam ekansiz.
Yaxshi qara. Yaxshimisan do'stim? Ko'giningdek dal vaqtida yetib keldim. Endi o keldi. Birovga hamma ishini tashlab keldi. Sancho neda? Sanchoni saqlasang, yana 4 yil vaqt ketishi mumkin. U texi turmida. Yana 4 yili bor. Delmor, Daniro va o'g'limi. Bu onun ishi biz bilan munosabatsiz. Tutilib qolgan birining ancha baq qimmati yo'q. Nima ishlarning bo'g'inini demamsan? Hammanglar anglab turinglar. El Paso'dagi banka. Masalan, buni bankining ichida deb turayli. Bu yerda 2 kasr bor. Moderning stili bu yerda. Bunun arkasida qimmatli xaridorlarni mehmon qilish uchun saqlab qo'ygan sharoblari bor. Qarish tarafida cho'ng eshik va mustahkam 2 qat tom qo'yilgan. Endi obdan o'ylab baq. Kasrni va mudirni o'ldirding. 5 minutdan keyin sen banka boshlig'i bo'lasan. Uningdan keyinchi bu bir vaqt isrofchiligi endi yo'q. To'g'ri. Bu vaqt isrofchiligi. O la'nati sanduqni ichish uchun shunchalik ko'p portlatqich bo'lish kerakki, bank butunlay portlash kerak. Ham sizlar bilan birga. Bir sanduqning bo'lishi uning ichida har vaqt pul borligini bildirmaydi. Demakchi bo'lganimni tushunishinglar uchun sizlarga bir hikoya aytib beray. Hikoya. Burun bir yog'ochchi bor ekan. Yog'ochchida pul yo'q deb o'ylayapsizlar, aqchon. Yo'q, xatolashdinglar. O odamda pul bor edi. Chunki u sanduq ustisi. Bir kuni bir banker sirtdan qarasa, yog'och shkafda ko'rinadigan bir po'lat sanduq yasatmoqchi bo'pti. Va bu ish uchun hikoyadagi sanduqchining qishiq kepti. Yana bir kuni yog'ochchi El Paso'ga beribdi va bankida ish chiqib, u yerga kiribdi. O bankida ko'gini o'zi yasagan yog'och shkaf bo'pti. O'zi yasaganlik uchun tizli to'nib olibdi va o kundan boshlab hunarni tashlabdi. Nima ish qilasanglar? Bu intayin zarur bir ish bo'lganlik uchun bir fikr o'ylab chiqibdi. Sanduqning pul bilan to'lishi uchun oylarcha, yillarcha saqlabdi. Shu pulga erish uchun. Balkim sizlar uni bu ishda tahlikali deb o'ylashingiz mumkin. Lekin u bankka kirganlik uchun tahlikali edi. Aslida u tahlikali emas. Chunki talay uni tashlab ketdi. Bir mezgildan keyin o bechora holatda ma'ni uchirdi. Shuning bilan yog'ochchi hikoyani ma'ni so'zlab berdi. Men sizlarga pul u sanduqda emas, mana buning ichida. Texi $1 milyon. $1 milyon. Tükünkariyadagi xizmat ishingizning deyishicha, bu o'lkadagi eng cho'ng mablag' bu bankidagi. Shundoq, bu to'g'ri Mortimon efendi. El Paso'dagi bu bankimizda $500 ming naqd pul bor. Sizcha
bu banka bunchalik pulni qo'g'day olamdi? Pulingizni bu bankka qo'ygandan keyin xotirjam xulsangiz bo'ladi, Mortimon efendi. Hem bu bank taqalgandan keyin bir qurolliq kuzatchi ichida qoladi. Sirti bir kuzatchi charlaydi. San Fransisko bankisimi bunchalik yaxshi qo'g'dalmaydi. To'g'ri deysiz, Mortimer. Haqiqat shuki, bu bankini bulash mumkin emas. Buningga faqat aqli yo'qlarni urinib baqidi. Shundaq. Yoki bir sarang. Geri duruş. Yolunu boş tut şumtekle. Natunish odam, yangi xabarlarim bor. Bozorga notanish odamlar keldimi? Shundoq, yana bir ishdan xabarim bor. Ola. Natunish odamdan yana birsi bor. Gapimni yaxshi angla, quloq kesdi. Hammasi qancha odam? 2 kishi edi. Yana 2 keldi. Hozir qayerda? Mayxonaga kirib ketdi. Gila. Gila. Viski. Ölüş için nimişki bu yeğeni tanladın? Ben bu adamla tunuyma. Hayat qağının bir möcize. Beledi qoralı bir adamni past ko'rsa, qandaq bo'ladi? G'alati ish. Shundaq, Kamorsini o'ltirmagan bo'lsa, qiyalmag'idek bir sababi bor. Faqat mushinchilik. Bunchalik ishni menmi bilaman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Borsun Bereter Bounty'kiler tarafından öldürüldü. Tez o'rnidan tur, ey qeri. Yo'q, to'lamayman. Uni to'lamayman. Yo'q, sen tanıysan. Hem de hech kimni to'lamayman. Men o'lgan odam, bildingmi? Shundaq. Bir vaqtlarda hamma odamni to'laydim. Ammo u bek burungi vaqtlar edi. Hamma ishlar yaxshi edi. Lekin hozir hammalar endi ishida. Lanet poyezd to'xtamay odam to'shiydi. Pup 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 pup. O'lgur. Bir kuni temir yo'l idorasidan meni biri ko'rgili keldi. Menga poyezd uyingning o'ttirisini o'tadi dedi. Ha, shundaqmi dedim. Ha, shundaq. To'g'ri, u shundaq dedi. Butun poyezd mush yerda o'tadi dedi. Yaxshi sen o'yingni bizga sotqin. Bo'lmasa Baykirga sotib olamiz dedi. Baykir mening tam qo'shlam. Reyslarni uning uyidan o'tkazamiz. U chaqda seni saran qilib qo'ydi dedi. Uyini shirkatga sotib beramsan deb so'radi. Undaqda ishlar boshqacha bo'ladi dedim. Uyini sotib sotmaydiganligimga bak qiziqqan edi. Men undaqda nima deb javob berdim, bilamsan? Onun teklifiga nima deb javob berdim, bilamsan? Menchi yo'q dedim. To'g'ri, topding. Uningga va Karloslarga hergiz sotmayman dedim. Undaqda gapimni angla qeri. Sen bir oq ko'ngil odam ekansan. Ammo men sening quruq gaplaringni anglag'ili kelmadim. Bu odamning haqida uchur egilash uchun keldim, lekin bilmaydiganliging aniq. Bundaq kamsitishingning hojati yo'q. Faqat uning uchun kelgan bo'lsang, o'zingni yo'qitib qo'yishdan burun uyimda kelsang bo'ladi. Hey, nega malding? Ha? Yaxshisi o'zimni yo'qitib qo'yishdan burun bu yerdan ketib olay. Nemishqa bunchalik do'ttiq qilasan? Tez bo'l. Menga tapanchamni eppa. Arqan qara. Arqanga. Tez. Shundaq. Dal shu. Endi menga be. Sening surishtirgan odaming so'ramoqchi bo'lgan savoling, u Qur'onni qandoq ep yuriydi?
Kurskıga esip alamdı demekçitin. Şundak mı? Ha, shundoq. Oğlum, bunu nemişki bururaq demeysen. Sen izdavatkan adamni ben elbette tanıyman. Polkovnik Mortimer'ni izdavat sana kaçan. Mortimer cesur ve yaxshi askar edi. Karolina'nın en yaxshi korallık askeriydi. Hazır o mu senin de ganimet ovçusu oldu. Poizlarının sebebidin, kotur poizların sebebidin. Lanet olsun. Tüh. Vokzalga apirib qo'y. Bu apandi qaytadi. To'xta. Ishchiga kir. Vokzalga apa. Ishchiga kir. Vokzalga. Aa, mening chidog'ichiligim qanmidi. Bir-birini o'ltirdigan bo'ldi. Bizning o'yin o'ynag'inimizga o'xshash. Belki onunla oynayışıyotqandı.
Mendimi qilishmaydigan bir mergen. Mushunda koni quralni ishiltidi, shundaqmi? U qo'ral sening jiningni og'ili tas qoldi. Bir narsani unutib qolding, polkovnik. Men sening shilapangga otqan edim. Menmi faqat shilapangga otdim shu. Birinchi bo'lib o'qchi qolgan odam men. O'g'lim, men o'z uslubim bilan yashab 50 yoshga kirdim. Nihoyat oz kishilarla bunday uzun bardoshlik bera oladi. Sen qanchalik bardoshlik bera olaysan? Nihoyat uzun bo'lishi mumkin. Indiyoni o'ltirib, $10,000 olgandan keyin bir uy setib olaman. Ondan pensiyaga chiqaman. Shundaq. Ikkinchi bir urushga hojat yo'q, ammo kichik bir nuqtani tashlab qo'ydim. Qaysi nuqta? Indiyoni o'ltirishni men xohlayman. Albatta, balkim mendan keyin. Burun va yoki birlikda. Bu bir taklifmi, polkovnik? Barobar sheriklik. Buni nima deb qabul qilgandekman? Ikki sababi bor. Birinchisi, ular 14 kishi. Shundaq, mening uchun bek ko'p odam. Shundaq, ikkimiz uchun bu sal qaraydigan son emas. Ikkinchi sabab? Ikkinchi sabab shu 15 ga qarshi bir bo'la olamiz. Esingda bo'lsin, bu o'yinni men o'ynashni xohlayman. Bilasa, o'xshash bir o'g'ni peyda bo'lgan ikki kishi ko'pincha vaqtlarda bir-birini o'ldirishadi. Buni hech qaysimiz xohlamaymiz. Oxirida polkovnik o'ladi, ha? Bo'ladi. Namatlik qilmayman. Sen Indiyaga qo'yilgan pulni ol. Men odamlarga qo'yilganni. Yo'q. Qabul qilmayman. Indiyaning bahosi $10,000 bo'lgan bilan, uning odamlari buningdan jiq pulga yaraydi. Bilaki 4,000, White 3,000, Ninyo 2,000. Ninyo $1,000. Shundaq, Filisko 2,000. Hammasi $10,000 bo'ladi. Shundaq, yana bir qancha odam bor. Meningcha ular texmi jiq pulga yaraydi. Bularni qanday bilasan? Mening manbalarim bor, polkovnik. Yana boshqa shartlarim bo'lmasa, taklifingni qabul qilaman. Undaqda sherikligimiz uchun ko'tarayli. Albatta. Haqiqiy sheriklik uchun. Hili yo'q. Meningcha ularni bir yerda tutishning yo'lini tepishimiz kerak, polkovnik. Shundaq. Biri teshidan, biri ichidan boshqa yo'l yo'q. Birimiz Indiya guruhiga qo'shilsak yaxshi bo'ladi. Birimiz deb nimishga menga qaraysan? Chunki seni tonimaydi, ammo White meni ko'rsa bilib qoladi. Qani degina, polkovnik. Indiyaga qandoq yiqilisha olayman? Nemish qilaman? Bir sevat gul tutaymi-ya? Umi bo'ladi, ammo men Sancho Perezni qutqizib birga berishini tavsiya qilaman. Sancho Perez, u kim o? Indiyaning yaqin do'sti. Hozir u turmada. Alamogul turmusida chirib ketyapti. Sen bularni qandoq bilasan? Meningmi manbalarim bor. Uning ketishiga sen yordam qilishing kerak. Albatta, polkovnik. Sening yoshlik davring bo'lib boqqanmi? Shundaq. Sana o'xshash qo'rqimsiz edi. Keyin hayotimni qimmatga ega qilgan bir ish yuz berdi. Nima ish yuz berdi? Yoki so'rag'anning ahamiyati yo'qmi? Yo'q. So'rag'anning ahamiyati bor. Lekin javobning toza ahamiyati yo'q bo'lishi mumkin.
Ben seni türmede de ağlayan edim. Yana 4 yıl yatıdı degenti. Bu deganlari tek tötepti burun deyin diyor. Bu adam kim? Meni o'qitqazdi. Uning bilan do'st bo'ldik endi. Nimishki yordam qipti? Buni so'rab baqdingmi? To'g'ri, notnish odam. Nimishqa yordam qilding? Sizlar uchun beriladigan pul shunchalik ko'pki, bu qitimliq pulonchilikda menmi oranglarda bo'lsam deb o'yladim. Sizlarni mahkamaga tutibmi beralayman. To'xta. Latonish adam. Bu sözünün rastlıqını ispatla. Doğrusu sen deli vaxtida keldin. Bütün planlar qılınıb oldu. Ata El Paso'daki banka. El Paso'ga yiroq bo'lmagan Santa Cruz ismli bir kichik bozor bor. Ata, Bilaki, Chico, Paco ve sen Amigo Santa Cruz'daki bankini bulaysizlar. Bulab talab o'ltiringlar. Hech kimning ko'z yeshiga boqmanglar. Bu El Paso'dan keladiganlarga. Qolganlarning ishini biz bitiramiz. İş tükendiği keyin Las Palmas'ta görüşemiz. Ne gımanda? Urush qiladigan ish bo'lsa, aram elib olmasam bo'lmaydi. Ey NATO diş adam. Tönügün etqa ekaya. Bir çaqçaq şundaqmı? Chaqchaq deb kim dedi? Tushunmadim. Agar to'g'ri bo'lsa, Shundoq o'lishing kerak. Nima ish oldu?
Gepimni angla qeri. Indio guruhi boya bu yerdagi bankini bo'ladi. Endi nemishqa El Paso va atrofdagi bozorlarga xabar qilmaysan. Ammo men o'q ovozini anglamadim. Anglagan bo'lsam cho'qim xabar qilgan bo'ladi. Endi anglaysan. Signal bergin. Temkin bol. Santa Cruz'daki bank bulunuptu. Tez bulunla. Bana ergişinla. Çuğa! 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 Grigoriy, telgraf simlarini.
Xayrli kunlar. Xayrli kunlar. Xayrli kunlar do'stim. Arka taraftan. On bir, 12. 14.
Tez bulunlar, tez. Sapsa bulunlar. Tez Hayır. Sapsa bulunlar. Tatınlar. Tatayın, tez bulunlar. Çatlayın. Tatınlar. Yaxşı. Meyla! Tez, ketdi. Çu. Bu yer neymiş kılıvatsa? Keçivatmaydıgansa. Ya qaçmadım. Ularni qo'g'lab ketyapman. Yolg'iz ketyapman. O'rtoqligimiz endi oxirlashdi. Bu ne qaytidin deyishayli balam. Gap qilishdan boshqa hech ish qilmadik. Va hech natija bo'lmadi. O'zingni tutib olgin. Planning Santa-Cruz qismini bilatding. Ularning planini sen o'ylab chiqqan eding. Endi Indiyoning qishig'i boraman. Men sen bilan birga boray. Sana yolg'iz boraman dedim. Indiyo bilan ko'rishmoqchi bo'lgan. Buningga hech kimning aralashishini xohlamayman. Buni yaxshi o'ylashdingmi? O'ylashdan polkovnik. Shunda qilgan bo'lsan kechirgin. Faqat serib o'tib ketdi. Indiyo Santa-Cruzga 4 odam avatdi. Faqatli biri qaytib keldi. Yangi kelgan bir seriq. Indiyo unchalik dot emas. Uning qishig'i borganda bu kishi seriqni ko'rsatsang, sana ishinidi. Unutib qolma. Bugundan boshlab butun guruh $40,000 chiqdi. Bu bankning pulni elish uchun chiqargan mukofoti. Sherikligimizni davomlashtiramiz. Qandaq planing bor? Indiyoni shimolga menishga qoyil qil. Keyin Riyabro yo'liga boshla. Qiltaq qurish uchun ikki tarafdan qistalg'aya. Men ishchidan, sen teshidan. Shundaqmi? Shimolga. Shundaq, shimolga. Ovi. To'xtanglar, sandiqni ichishimiz kerak. Ammo bu yerda emas. Boshqalar o'ldimi? Shundaq. Santakodan chiqib, El Pasoga mangdiq. Ammo 4 tarafdan qorishib oldi. Faqat sen jiningni saqlab qolding, shundaqmi? U o'lgur ablaq. Sen vazifangni o'rindading. Mangayli. Qaysi tarafga mangamiz? Shimolga. Shimolgami? Riyabolga olg'imi? Nima ish bo'lmag'idek.
Meningcha, tozaq qurish uchun eng yaxshi yer. Uningdimi yaxshi yo'lni bildigan o'xshamamsan. Shundoq, janubqa. Chegirga qarabmi? Hamma yerda chorlag'uvchilar bo'lganligi uchun chegaradan o'tishimizga imkon bermaydi. Yo'q. Sharqqa boramiz. Biladigan bir yerim bor. Agua Caliente. Mana bu Agua Caliente. Bu yerda bek ko'p do'stlarim bor. To'qib-o'qidan farqi yo'q. Ammo diqqat qil. Morganning mijozi g'alit odam. Yotlarni faqat yaxshi ko'rmaydi. Yo'q. Ular hech kimni yoqtirmaydi. Karmor. Bu yerda o'lgan do'stlarimiz bo'lmadi, shundaqmi? Yo'q. Sizlardan ko'gin olabormi? Nemishqi bunchalik ansirdan bilmadim. Balkim vaqt kelganda odamlarimni ko'rsatib qo'ysam deb o'yladim. Nemani? Bozorga yolg'iz kirgan. Yaxshi. Bu yerga keladiganligimizni qandoq bilding?
Albatta o'ylab topdim. Endi yo'g'i deyishganimizning dal aksini deydiganligini bilatdim. U gumonxo'r biri bo'lganligi uchun boshqa amal o'yladim. El Paso ehtimol sirtida. Shuning bu yerga keldim. Ron Dobleos. Bizga mo takkilover. Vay. Bu illiq tamakisini tutashtirgan odam shu-g'u. Qiziqish. Men asli aldimmi natunish odam? Yo'q. Albatta asli aldim. El Paso'da. Dunyo bek kichikka. Shundoq, uning ustiga bak nachar. Endi yana bir dal tamak chekval, natunish odam. Odatda tamakini tamakdan keyin chekima. Nimishqa 10 minutdan keyin kelmaysan? 10 minutdan keyin jahannam kuyayotgan bo'lsan, o'rningdan tur. To'xtanglar. O'rningdan tur dedim. Kochigo. Shukr sana. Bir. İki. Üç. To'xtanglar. Sen kim? Sen açamagan sandıkni açıdığan adam. Qaysi sandiqni? El Paso'dan bulab kelgan sandıkni. Men adamı chaqqan chiqibsa emasmi? Ammo sandıkni achalaysa, ammo ichidagi pullarning yerimi yo'q bo'ladi. Men portlatqich ishlatmay achalayman. qancha pulga? 5 ming. 2 ming berman. 5. Qo'lingni tort. Bulash oson. Muhim bo'lgani g'animatni qo'g'dash. Pulni chiqaringlar. Endi Meksikadagilar bizning orqamizga tushadi. Birsimiz pul bilan tutilib qolsak, bu hammamizni tugashtiradi. Agar bak lozim bo'lsa, bu yerda bir oy saqlaymiz. Hammamiz o'zining haqqini oladi. Sen bu haqqingni olish uchun bir oy saqlaysan. Hech qisi yo'q. Bu yerning havosi ishning o'ligidek sisiq puraydi. Xuddi tamoqlariga o'xshash. Ammo bir oy tez o'tib ketadi. İçki gir.
bu yerga qo'y. Ensirashga boshlagan edim. Shuncha balo qazoning ichida o'zing yolg'iz qolding. Hammasi xurjunning ichida. Endi bu yerdan ketgin. Daraxtdagi olmalarga otmasliging kerak edi. Qo'lingga taqa. Bo'limcha.
El Paso'nun bazar başkanı neymiş kılmatıdı? Hazır mı? Elbette bankadaki pullarını izlevatıdı da. Yaxşı. Eğer bu adamların cesetleri El Paso'nun sırtı tepilsa, bulangan pulla bilen, sence bazar başkanı neymi mi de? Uval bol deydi o. Doğru. Slav, Neymiş buldu endi o? plan özgerdi. Ve sen bu planın sırtıda. Tabancada ok yok. Bu yerden derhal ketivelinglar. Qurallarыңlar quruq. Endi o fikrini o'zgartishdan burun tez meninglar. Sual soruşumni qalmaydiganligingni bilaman Indio. Ammo nemishqa bunda qildik? Neniyo? Monko'ning o ichganligini qachondan beri bilading? Bu kecha bildim. Men bu yerga tunji kelganda bilgan edim. Bumi o ikkisiga o'xshash.
Mening bir planim bor. Vaqti kelganda sinab beqishga arziydi. Ular qurol ishlatishda mendan usta. Şun ularni cho'ng bir urushga so'rab kiramiz. Ammo buningga biz aralashmaymiz. Chunki biz allaburun bu yerdan yiroqlashib bo'lgan bo'lamiz. Va butun pullar bizning bo'ladi. Tushundingmi? Sen berib Kuchigoni uyg'otgin. Tez bo'l. Buni kim qildi? Nima ishqi pichoqqa qaramaysan? Bu mening. Undaq bo'lsa bu yerda nima ishi bor? Uni men o'ltirmadim endi yo. Men qilmadim. Buni isbotlashing undaq oson emas. Endi o men gunohsiz. Sirtda bir ot bor. Qani, qochqin, qocha olamsan ken. Kochigo Selevni öldürdü. O ikisini kaçırıp etti. Şunda kıldı. O ikisini tutup ekin ala. Berip ulan tutup geliş. Nime karap dursa? Berip ulan tutup geliş. Nime karap dursa? Krogi. O uçilar bizden vazgeçmeydi. Ulan çokum ölüş gerek. Kaçıp gitişe yol koymayız. Bu iş bitti. Men ışık tayyorlik qil. Indio. Nino.
Yaxshi plankan, ammo meni unutib qolibsan Indiyo. Ishni och. Endi sanduqni och. Indiyoni man qo'yib ber. Ma'qul. Bu pullar zodi qayerda? Seni öldürüp etmeydiğim bolsam, lekin oldu bilen iş karnını çuvib itaman. Bir planim bor, Grogi. Qandaq planing bor? Taqatli saqlaydi. Ular qaytib keladi. Hech bo'lmaganda 2 kishi bo'lamiz. Bu yerga kelalamdi. Odamlaring o'ldirib aschu. Kim? Ularmi? Öldürmegenlikni qanday bilasan Indiyo? Nima o'ylig'ingni bilaman. İkkisini öldürüş uchun odamlaringni orqasiga tushadigan bir plan tuzding. Men ulardek dut emas Indiyo. Boshqa amal yo'q de.
Xeyli vaqtdan beri bu soat to'g'riliq so'ramoqchi edim. Sen uchun bak qimmatlikan. Buning qanday bir hikoyasi bor? Indiyo. Gapimni angla. Men polkovnik Mortimer. Darvisiz Mortimer. Bu ism sana bir narsa eslatdimi?
Muzika to'xtaganda qurolingni ilib men o'q chiqargan. Faqatli sinab baqqan. Diqqat qilishing kerak edi, polkovnik. Buni og'in. Endi başlasak boludu. Nəhayət yaxşı qıldın.
Oilangdagidan bir so'xshamamdi. Bular qiz va o'g'il qarindoshlarim. Qo'ralimni. O'g'lim. Boy bo'lding. Har holda boy bo'ldik demoqchi eding. Yo'q, hammasi sening. U pullarni sen ilishga loyiq. Sheriklashgan tursak qandoq bo'ladi? Balki kelar qidim. On ming, 12 ming, 13, 16, 17, 22, 22. Yigirma yetti. Çataq yo'qda o'g'lim. Ha yo'q, masala yo'q. Xato sanib olgan o'xshayman deb tikanman. Endi to'g'ri bo'ldi.